Do'st ko'p bo'lsa, molu davlatga, shonu shavkatga, kuchu qudratga ega bo'lasan. Lekin afsus, shunday do'stman degan dushmanlar ham bor. Bor. Chiroyli bo'lsa xotiningga, opangga, singlingga, topgan molu yozgan dasturxoningga, boshingga tushganda kulfatu tashvish, yaxshi ko'rgan yoring ham tashlab ketarmush. Do'stlaring orqangdan tarqatsa mish-mish, sen uchun yig'lagan mayusu xomush, ana o'sha chol otang, kampir onang bo'larmush. Omading ketganida duolar qilarmush. Baxting chopganida suyunib kularmush. Hech kim qolmaganda qoshingga kelarmush. Ana o'sha otang birla onang bo'larmush.